Aksiyali reklamalar mashmashasi o'rmalab kirmagan qayer qoldi? Teaser o'zing tanla. Teaser ichdik, 32 ta jamoa yig'dik, mana mashina sohibi bo'ldik. VAV energetik damli ichimligini iching va 100 dan ortiq sovg'alarga ega bo'ling. VAV ichdik, mashina sohibi bo'ldik. Mana haqiqat ekan, ko'rib turganingizdek. Smile Tea aksiyasi yilning oxirigacha davom etadigan bo'ldi. Jesco energetik damli sharbatlari va LCT choylarni iching. Omad shouda ishtirok eting, omadingiz kelsa Spark siznikida. Mana bitta sharbatga mashina yutib oldik. Hamma tashkilotchilarga rahmat. Bugun mana shunday sovg'a salomli reklama roliklariga ko'zimiz ham, xayollarimiz ham ancha o'rganib qoldi. Bunday olib qaraganda yaxshida, bitta yoki bir nechta sharbat ichib yomg'ir qorda issiq sovuqda yayov yurgandan ko'ra uzoqingni yaqin qiluvchi mashinali bo'lsang, omad kelsa albatta. Taassufki, reklama deganda radio, televideniyada, gazeta, jurnallarda, turli plakat va rasmlarda biror mahsulotning sifati yoki tovarning o'ziga xos tomonlarining bevosita keng jamoatchilik e'tiboriga havola etilishi tavsiya qilinishini tushunamiz. Zaruratga qarab kerakli reklamani e'tibor berib, diqqat bilan kuzatamiz. Ammo keyingi paytlarda reklama roliklarining ba'zilarini olamshumul shoularning parchasidek tomosha qilish mumkin. Avvallari biror mahsulotni aksiyada oling deyishsa, arzonroqqa xarid qilganimizga suyunardik. Hozircha aksiyali desa narx o'sha, ammo sovg'asi borligini tushunadigan bo'lib qoldik. Yoqtirgan dastur, kino, serialimizning qiziq joyida shart tuzib, reklama berilsa biroz tajanglashamiz, biroq mashinamiz bo'lsa ham, maishiy texnikalardan kamimiz bo'lmasa ham. Men ham bitta olsammikin, omadim chopsa, yana bitta bo'lsa ziyoni yo'q degan o'y o'tadi xayolimizdan. Sovg'a salomli reklamalar ko'rganimiz sayin kutilmagan omad otimiz chopishini xohlaymiz. Keyingi paytda sovg'a salomli reklamalar bolalarning ham o'y xayollariga kirib olganini aytmaysizmi? Oyijon, Smile Tea olaylik, velosipedning bir qismi qoldi. Jessica bering, omad shouga boramiz. Okey, obering, teaser obering, oxirgi paytda bolalarning bu kabi xarxashalari sovg'a salomli reklamalarga qarab o'zgaryapti. Ularda yuz nag'mayu janjal bilan xarid qildiradigan yegulik sharbatdan totinishdan ko'ra aksiyadagi mashinani yutib olish ishtiyoqi kuchli. O'g'lim ham shunday sovg'a salomli mahsulotlar reklamasini televizor ichiga kirib ketay deb ko'radi. Ko'chalarga ilingan bannerlar, hatto reklama yorlig'i bor birorta mashina zuv etib o'tib qolsa ham, yuqoridagi o'xshash xarxashalar boshlanadi. Tinib tinchimagan odamlar pul degan xrustiyashkini ham o'ylab topishganini aytmay ilojim yo'q shu joyda. Do'kondan ro'zg'orga zarur biror narsa xarid uchun kirsam, kichkina o'g'lim, mana shu puldan ham bitta olaylik deb qo'shib qo'yadi. Chunki pulning ichidan pul chiqadi-da. Aldagani bola yaxshi deganlardek, unga ichidagi yegulikdan ko'ra shu xrustiyashkining narxiga yetmasa ham pul chiqishi qiziqroq. Mana senga olam olam aksiyali mahsulotlar, quchog'ingga siqqanicha ol. Shu onda mashinali bo'lib qol. Omading kelsa albatta. O'zing tanla. Imkoning yetganicha ol degandek. Bir qo'shnimning aytishicha o'g'lining sinfidagi qaysidir bola boshqa bittasining nimasindir olgan. O'rtada dilxiralik bo'libdi. Surishtira-surishtira sababini ham axiri topishibdi. Janjalning bir uchi teaser qopqog'i yo'qolishiga borib taqalganiga nima deysiz? Ba'zan o'zim ham bolalarning o'zaro suhbatlarida men 10 ta jamo to'pladim. Har kuni bittadan sotib olaman. Menda 4 ta qismi bor Sparkning. 100 tacha sotib oldim-ov, 5-chi qismi chiqmayapti. Menda bu jamoadan 3 ta bo'ldi, kimga kerak kabi gap so'zlar quloqimga tushib qoladi. Xo'sh, bola pulni qayerdan oladi? Albatta ota-onasi maktabda och qolmay biror yengil yegulik olsin degan maqsadda bergan pullarni shunday sovuradi. Maktab ta'lim va tarbiya beradigan ulug' dargoh. Buni qarangki, shu ulug' dargohga ham aksiyali reklamalar mashmashasi o'rmalab kirmoqda. Bu farzandlarimizni maktabda bilim olish, o'qib o'rganish maqsadidan chalg'itmasligiga kim kafolat beradi? Bitta qopqoq uchun tortishib qolish qaysi odob me'yorlarga to'g'ri keladi? Deylik, qaysidir bolaning omadi kelib, biror sovg'ani qo'lga kiritsa, uning tengdoshi shunchaki havas bilan boqish barobarida
o'qimasa ham biror narsaga erishish mumkin ekan-ku degan fikr xayoldan o'tadi-ku. Ba'zan ana shu fikrning o'zigina bolani bilim olishdan sovish uchun, mushtumzo'r bo'lish uchun ham yetarli.